assalomu alaykum o'n to'qqizinchi oktyabr kuni rossiya prezidenti putin mamlakatning bir qancha hududlarida harbiy holat va cheklov tartiblari o'rnatish haqida qarorlarni e'lon qildi ushbu qarorlarga ko'ra rossiya hududlari cheklov tartibi bo'yicha to'rt qismga bo'linadi birinchisi harbiy holat ya'ni yigirmanchi oktyabrdan boshlab herson va zaporojye viloyatlarida hamda lnr va dnr hududlarida harbiy holat joriy etiladi va hududiy mudofaa shtablari tashkil qilinadi harbiy holatda nimalar bo'ladi birinchisi komendantlik vaqti joriy qilinadi ya'ni kunning ma'lum bir vaqti oralig'ida jamoat joylarida bo'lish taqiqlanadi ikkinchisi blok postlar qo'yiladi va transportlar tekshiriladi hududga kirish va chiqish cheklanishi yoki taqiqlanishi mumkin jamoat xavfsizligi kuchaytiriladi jamoat joylari qo'riqlanadi muhim harbiy va boshqa maxsus obyektlar yuqori rejimda qo'riqlanadi aholi turmush tarzini tashkil qiluvchi obyektlar qo'riqlanadi har qanday mol mulk to'langan holda mudofaa ehtiyojlari uchun olib qo'yilishi mumkin aholi majburiy ravishda boshqa joylarga ko'chirilishi mumkin axborot texnologiyalari obyektlari faoliyati nazoratga olinadi telefon so'zlashuvlari va xabarnomalar tekshirilishi mumkin fuqarolar va transport o'ttiz kungacha ushlab turilishi mumkin fuqarolar mudofaa ehtiyojlari va qurilish qayta tiklash